Yigit bir boy insonni qo'yini boqar ekan, kasb shu. Kelishilgan 5 dirham. 5 dirham evaziga qo'yini boqib berar ekan. Bir qancha muddat boqibdi. Qo'ylari soni ko'payibdi. Kunlar kelib haligi qo'y egasi boy aytibdiki, tezda qo'ylarimni sot, pulni jamla. Men shaharga tushishim kerak, boshqa bir ish qilaman. Haligi podachi qo'ylarni sotib, yaxshi pulga sotib, egasiga topshiribdi. Mana shuncha qo'yni shunchaga sotdim, mana puli desa, haligi boy inson haligi to'plangan puldan bir bo'lagini mana bu senga, rahmat, baraka top, taqvoli yigit ekansan, halol kasbli inson ekansan, sani deb qo'ylarimga baraka kirib ketdi, yaxshi bir foyda qildim. Bu mendan senga evaz, men endi sen bilan ko'rishmayman deb bersa, haligi yigit aytibdiki, uzr, men sizni pulingizni ola olmayman debdi. Nega ola olmaysan desa, chunki siz bilan biz 5 dirhamga kelishganmiz. 5 dirhamni berdingiz haqqimni. Bundan ortig'i menga halol emas endi. Shunda birdan haligi boy inson qotib qopti-da, qo'lini ochib duo qilib, "Ya Rob, buni topgan 5 dirhamiga barakot ber. Halol kasb deb mana bergan narsamni olmadi" deb duo qilib ketibdi. Endi yigit yana yashash kerak, yana kasb qilish kerak. Boshqa bir ovulga, qishloqqa boribdi. Qarasa, bir bashang kiyingan, chiroyli, qimmat kiyim kiygan insonni, tijoratchini atrofida ko'p odamlar yig'ilib turgan ekan. Hali yigit boribdi-da, odamlardan so'rabdi, kim bu odam desa, bu halol tijoratchi. Insonlar bilan sherikchilikka ish qiladi. Insonlardan pul oladi, borib tijorat qilib insonlarga aytgan narsasini olib kelib beradi. Hamma ishonadi. Shunaqa bir solih inson deb tavsiflashibdi. Hali yigit birpas o'ylab turib, hamma ketgandan keyin boyi oldiga borib, aytibdiki tijoratchiga, mani 5 dirham pulim bor. Arzimagan pul endi 5 dirham. Shu 5 dirhamimni iltimos, sheriklik deb qabul qiling deb, mana shu pulimni evaziga tijorat qiling, foydasiga menga bir manfaatli narsa olib kelib bering. Endi u odam 5 dirham u uchun hech narsa emas ekan. Xo'p debdi-da, haligini 5 dirham pulini olibdi. Tijorat bilan safarga chiqib, tijorat qilibdi. Insonlardan olgan sherikchilik pullariga ular so'ragan narsalarni olibdi. Qarasa kissasida hali yigiti 5 dirham puli qolgan endi. Shu bilan yo'lda ketayotsa, bir semiz kaklikni ushlab turgan bir odam sotaman deb turgan ekan. Keyin endi shu quruq bo'lmasin, shunga shu kaklikni olib borib beraman. Tijorat bo'lmadi endi deb 5 dirhamga hali kaklikni sotib olibdi. Kaklik nihoyatda semiz ekan. Ko'p don yegandan don yetkazib bera olmayapman deb egasi sotayotgan ekan. Hali kaklikni olib o'sha qishloqdan chiqib boshqa qishloqqa kirsa, odamlar jamlanib turgan ekan. Qarasa tijoratchining qo'lida kaklik bor. Shartda borib ushlashibdi-da, aytishibdiki, shu kakligingni sotasanmi debdi. Nima qilasizlar bu kaklikni desa, bizda nihoyatda sichqon ko'payib ketdi. Biz hatto shu kakligingning og'irligicha tillo berishga rozimiz. O'zimizga ham, dunyomizga ham, ekinlarimizga ham zarar beryapti. Zora shularni ko'rsa-yu sichqonlar kamaysa, yo'q bo'lsa desa, haligi inson berasizlar.